Ya'ni biz qisqa qilib, lo'nda qilib tushunarli bo'lishi uchun aytib o'tamiz. Pechat, ya'ni shtampovka darvozani 1.8 qalinlikda bo'lmaydi. Sababi qalinligi istino bosishga quvvat yetmaydi. Shuning uchun bu shtampovka qalinliklarning eng qalini 1.3 gacha chiqadi. Eng qalini 1.3. Undan u yog'i bo'lmaydi. Lisli darvoza deyotganimmi, eng qalini 1.8 bo'ladi. Shuning uchun lisli darvoza deb ataladi. Demak, do'stlar, xulosa qilinglar. Ya'ni bu ham lisli darvozaga kiradi. Lisli, lekin 1.8 do'stlar, o'sha kiradigan kalitkasi qayerdaligini ham bilmaysiz. Mana gullarni ham hozir 3D fasonsiga yarqib qo'yibdi aka. Ha, shunaqa. Bu ham bir high-tech fasonlarimizning yangilik versiyasi. Ya'ni böyle lazer ishlarimiz ham aralashadi, nerjivek ishlarimiz ham aralashadi. Xudo xohlasa, bu ham razmerga. Agar shu videodan keyin kim birinchi telefon qilib zakaz qilsa, agar zakaz qilsa, xudo xohlasa pulidan bir $50, $100 o'tib bering. Kelishayotdikmi aka? Bo'ldi, xudo xohlasa, sizni hurmatingiz. Eshitib oling. Eshitdinglar, hurmatli vatandoshlar, qaranglar, yana nima qilib beraylik? Pulini ham kelishib beryapman sizlarga. Birinchi telefon qilsanglar, do'stlar, video tugagandan keyin zakaz qilsanglar, pulidan o'sha aytib o'tganda $50, $100 gacha. Bu ham o'ziga yarasha klientlari bor. Ya'ni bu ham o'zi juda trendda yurgan fasonlarimizdan. To'g'ri. Bu ham do'stlar o'sha neobishniy o'zini klientlari bor, zakaz qilaverasizlar. Ranglari bor, kraskasiga javob, zavollarni ham mana ko'rib turgan bo'lsanglar. Buni puli qancha aka? Bir qavatligi ham shuni o'zi bo'ladi. Xuddi shu ko'rinish bo'ladi. Xuddi shu ko'rinish bo'ladi. Faqat bir qavat. Bir qavat bo'ladi. Orqa tomoni siz aytib o'tganimdan tekis bo'lmaydi. Dili ko'tarilgan qismlari o'yib chiqiladi. Shunisi bilan farq qiladi. Qolgan materiallari bir xil bo'ladi. Uni puli qancha bo'ladi? Uni 1 kvadrat metr 1.100.000 so'mdan tayyorlab beramiz. 200.000 so'm razlika qiladi 2 qavatlik. Tushunarli. Ya'ni biz bir qavatligi bilan 2 qavatligidan deyarli foydamizni Povga aytib o'tganimizda eng qalini, bundan oshiq qalin bo'lmaydi. Shtampovkaning eng qalini. Shtampovkaning eng qalini 1.3 tenkasida bo'ladi. Biz u yoqdan ko'ngilli to'qqiringlar ekan. Bizda bitmagan ishni o'zi yo'q, xudo xolasa klient foydasiga harakat qilamiz. Xo'p, do'stlar, mana to'g'rimda yana bitta umuman boshqacha. Buni bir qarashda bo'lsa, o'sha kiradigan kalitkasi qayerdaligini ham bilmaysiz. Mana gullarni ham hozir 3D fasonsiga yarqib. Bu do'stlar Gentra $18.000 turadi. O'zbekistonda GM'da mashinasi do'stlar. Bunga o'sha boshda to'lovni qilib turib 1 yil kerak bo'lsa, do'stlar 1,5 yil kutasizlar. Ana endi yuringlar. Men sizlarga ko'rsataman hozir GM'da mashinasini ko'tiga tepadigan darvozalar, kraskalari hamma yo'lga javobini ko'rsataman. Qaranglar, hurmatli vatandoshlar. Bu akalar, bu Namanganlik Muhiddin Usta degan qo'ligul akamiz darvozalari bo'ladi. Xohlang bunisi va do'stlar, xohlang bunisi bor. Bundan tashqari 100 xilga yaqin radnoylar sizlarga ko'rinishdagi, figuraga, ranglarga ega darvozalarimiz bor. Tavsiya qilaman. Buni do'stlar bosh to'lovini aytib o'tgandek, masalan 30% ni qilib turib akalar, 30% ni qilsanglar 20 kunda uylarga yetkazib beradi. Ana endi do'stlar sizlarga savol. O'sha 50 million, 40 million, 60 million kutib turib, mashinani menga yaxshi 1,5 yildan keyin mana bunaqani do'stlar bor yo'g'i bir 8 million, 6 millionga olib turib, butun umr nevarangizga ham, chevarangizga ham xizmat qiladigan darvozalarni qo'ygan yaxshimi? Tanlovda adashmanglar do'stlar. Ekranda nomer qoldiraman. Darvozalarni mashinasini faqatgina Muhiddin akadan topasizlar do'stlar. 15 yillik tajribaga ega do'stlar, garantiyasi bor. O'zbekistonning Liboy hududiga, Qirg'iziston, Tojikistonga ham yetkazib beramiz. Davom etamiz. Hozir do'stlar videoni zo'ri chiqadi, yaxshilab joylashib. Barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, bugun biz Namangandamiz. Namangan darvoza narxlarini sizlarga ko'rsataman. Agar ko'p yillik tajribaga ega, ishiga javob beradigan Pashti xudo xolasa mana bu 2-chi yil akalar bilan hamkorlik qilyapmiz. Birortasini hali uyalib turib norizo qilgani yo'q. Sizlarga xudo xolasa akalar eng arzondan tortib eng qimmatgacha barcha darvozalarni ko'rsataman. Eslatib o'taman do'stlar, birinchidan ishonchlik akalar, ikkinchidan qisqa vaqt ichida darvozangizni o'rnatib beradi xudo xolasa. Undan tashqari kraskasi o'rnatib berish hamma yo'q do'stlar, ichida dogovor ketadi. Darvozani qo'yib olib endi kraska qildirishim kerak deb o'ylanib yurmaysan. Hamma yo'q o'zimizda bor. O'zbekiston Respublikasining barcha viloyatlariga do'stlar, Qoraqalpog'istonga ham, Qirg'izistonga ham, Tojikistonga ham xudo xolasa maslahat qilgan holatda o'rnatib, olib borib yetkazib beramiz. Ko'p gapirmayman, hozir ustakamiz bilan birgalikda do'stlar videoni qisqa qilamiz, lekin mazmunli qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Yaxshilab joylashib oling. Bitta klassda bosib qo'yib, oshnalarga, do'stlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Muhiddin aka, assalomu alaykum. Mahmudjon, yaxshi keldingiz. Charchamasdan. Xudoga shukr. Nima gaplar aka? Nima yangiliklar bor bizda? Tinchlik, mana issiqlar bilan qimillab turibmiz. Qo'llangancha. Birinchisi shundan boshlaymiz aka. Shundan boshlaylik, mana yangi ishlarimizdan. Hop. Bir qator ko'rsatib olsalar, bir materiallarga to'xtalib o'tamiz.
Do'stlar, ovozlarini eshityapsizlar. Lislari anchagina qalin, xudo xolasa. Yondorlari ham mana shiverlar ekan. Xolasa profil ham qilib beradi buni. Xo'p, Muxdin aka, bu qanaqa fason, narxi, kraskasi qanaqa aka bu? Fasonimiz mana 2023-yilda yangilik fasonlarimiz, high-tech fasonlarimiz. Xo'p. Listlarning qalinligidan birinchi boshlaymiz. Eng asosiy mana klientlarimizga qiziq bo'ladigan faktlardan mana listlarimiz rossiyskiy listlaridan 1.8 qalinlikda bo'ladi. Xo'p. Yondorlarimiz обязательный shivellar bo'ladi. Sababi darvozaning eng asosiy ustunlari shivellar hisoblanadi. Bu profilli qilib qo'yadigan bo'lsa, bunaqa og'ir darvozaga faqat shivellar xizmat qiladi xolos. Elementlarni tushuntirib o'tamiz. Faqat shu lato ishlatiladi, gladki, truba, profilcha hamma narsasi ishlaydi, joyida bo'ladi. Xo'p. Ya'ni bir xil darvozalarda bitta elementlar qo'yib ketiladi xolos. Lekin bu darvozaga oddiy sodda bo'lgani bilan juda ko'p element ishlatganmiz. Mana shu ishlaydigan ruchkalarigacha. Xohlasa klientlarimizga, misol vitrinamizga sig'may qolgan, mana uzunasiga ham tushirib berishimiz mumkin. Ya'ni bir fasadlarni almashtirib. Hop. Hozircha mana razmerga qarab, misol 3,5 metr, 370 gacha bo'lgan razmerlarimizgacha shu fasonni chiqarib beryapmiz. Listlarni 2 qavat deyilsa, 2 qavat, 1 qavat deyilsa, 1 qavat zakazga qarab tayyorlab beraveramiz. Hop. Endi ko'proq bu fasonlarimiz o'sha shumka bo'lgani uchun 2 qavatli darvoza hisoblanadi. Xudo xolasa kraskalarga ham o'sha Devo kraska, yaxshi kraskalarimizdan ishlatamiz. Do'stlar, zamoglarni ham ko'ryapsizlar. O'sha har doim ko'rsatib o'tadiganimizdek, Turetskiy zamog mana bunaqa yana sertifikatlari bor. 5 yillik garantiyaga ega. Zapaskalari ham do'stlar bitta-ikkita 3 ta emas, primo do'stlar mana 5 ta. Sirazi bir rato'la ko'rmasdan yo'qotib qo'yasiz, kaltini muammo emas. Zapaskalari ko'p. Narxi qancha aka buni? Metr kvadratida xudo xolasa 1 qavatligini 1.300.000 so'mdan, shu 2 qavatligini 1.700.000 so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Xudo xolasa ishga garantiyamiz bor. Keyin aka, hozir joyim tayyor, uylanishim kerak, to'yga saroshni darvoza qo'yishim kerak desa, razmer to'g'ri kelsa, xudo xolasa razmer to'g'ri kelsa, xuddi shu darvozaning o'zini ham borib qurib beraveramiz. Sirazi borib qurib beramiz. Sirazi. Bo'laveradi. Sababi tayyor darvoza. Aka, yana bitta savol. Masalan, hozir sizlarga zakaz bersa, necha kunda tayyor bo'lyapti darvoza? High-tech fasonlarimiz, ya'ni bular ruchnoy работа, ya'ni qo'l mehnat, polni 100%. Bu ishlarimizni 20 kundan 25 kungacha olyapmiz zakasini. Endi hozir issiq bo'lgani uchun ishlarimiz sal tezroq bitadi. Ya'ni spekulovka, kraska qurish jarayonlari tezlashadi. Ba'zi bir fasonlarimiz bor, 1 oygacha zakasini olyapmiz, ruchnoy ishlarimiz. Xudo xolasa, o'sha 20 kundan 1 oygacha bo'lgan muddatda fasonlarga qarab aytaveramiz. Masalan aka, yana bitta savol. Mana shu darvoza primerni bir $800 darvoza deb hisoblasak, endi primer. Xo'p. Boshlang'ich to'lov necha pul qiladi? 3 dan 1 qismini boshlang'ich to'lovini olyapmiz. Qolganini olib borib o'rnatib berganimizdagi o'sha yerda hisoblashaveramiz uy egalari. 3 dan 1 qismi do'stlar, masalan uchun $1000 darvoza zakaz qilsangiz, $300 oldindan beriladi, qolganini o'rnatib qo'ygandan keyin beriladi. Shunaqa. Endi avvalambor imkoniyatga qarab. Bizga qancha ko'p oldindan berishsa ham yaxshi. Lekin zakolat manuncha deb belgilab bo'lmaydi. O'z nomi bilan zakolat. Sol imkoniyatga qarab beraversa ham bo'laveradi. Imkoni bo'lsa, ko'proq bersa, shunaqa. Xullas do'stlar, murojaat qilasizlar. Xo'p, navbatdagisi qaysi aka? Navbatdagisi mana shuni ko'rsatib o'tib ketaylik. Ya mashhur ruchnoy ishlarimizda endi bu darvozani bilgan biladi. Umuman bir fason o'lmaydigan fason. Sababi bu darvozani hozirgacha mana klientlari bo'ladi-da, обязательно ish qog'ozlari deydi-yu. To'g'ri. Do'stlar, haligi Legenda Nexia 1 ish qog'oz haligacha bor. Xuddi shunaqa darvozalarda mana do'stlar haligacha ish qog'oz bor. O'zi darvozani bunday qarab turib, qanaqaligini, xizmat qanaqaligini hali ko'pni ko'rgan akalarimiz bitta qarashda bilib oladi. Ko'p gapirishga ham keragi yo'q o'rtoqlar. Shuning uchun bemalol zakaz qilsa bo'laveradi. Aka, buni qalinligi qanaqa, shu necha pul, qanaqa hammasini tushunib berdik. Endi qalinligiga keladigan bo'lsa, listlari o'sha aytib o'tganimizda rossiyskiy 1.8 list bo'ladi. Yondorlari обязательно tagi qismlari bilan shivellar hisoblanadi. Sababi 1.8 list, endi biladiganlarga yana aytib o'tib ketayapman. Eng og'ir list shu. Sababi rossiyskiy qalin. Bundan oshiq list ishlatilmaydi darvoza uchun. Shuning uchun faqat o'sha rossiyskiy shivellar yo bo'lmasa begovoddan chiqayotgan qalin shivellardan ishlatamiz. Xudo xolasa kraskalari ham o'sha Devo kraska, zamovlari Zobir zamo. Aytib o'tganimizda o'sha profillari ham polni qalin profildan qilinadi.
Shpakirovka hozir manaqa joylarga uni ishlatilmagan, aka? Shpakilovka faqat chokining o'ziga ishlatiladi. Ya'ni darvozada mana aytib o'tganimda yaxshi fasollikka, bitta misolda bu. Hop. Chok kamroq darvoza umri uzoqroq bo'ladi. Sababi bu metal qismlarda chok qancha ko'p bo'lsa, vaqt o'tgani sari bu choklar bar обязательно shpakilovkadan yoriladi. Sababi shpakilovka ham baribir bir miqdorda garantiyasi bo'ladi. Bu garantiya bir kun kelib pasayib qoladi. Aka, har xili bormi, rangini nazarda tuting. Rangini misol, klient misol xohishlarga qarab 4 xil, 5 xil ranglari bor, o'ziga yarashib turadigan fasollarni. Tavsiya qilamiz, xohlagan ranglarni tayyorlab beraveramiz. Do'stlar, любой rangni tayyorlab beramiz. Masalan, xuddi shu fasonli darvoza yoqdimi, birorta oshcha, может, manaqa joy sizga yoqmay qolishi mumkin. Ya'ni hammada har xil. Shu narsani yo'qotib bering desanglar ham uyog'iga ham yuraveramiz, muammo emas. Birinchi o'rinda o'sha klientning aytganini qilamiz, vaqtida aka chotki qilib, pulimizni halol olishga harakat qilamiz. Xo'p, aka, yana darvozalarimiz qayerda bu? Bor darvozalarimiz mana shu yon qismda bor, ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Hurmatli do'stlar, mana sizlarga xohlasalar bizda sharqonaviy desanglar sharqonaviy, yevropeyskiy desanglar yevropeyskiy, xullas liboy ko'rinishga ega. Xo'p, Muhdin aka, bu boshqacha fason. Ko'rayotgan bo'lsalar, nima deymiz endi aka buni? Bu o'zgina bir o'zgartirish kiritdi. O'tgan safargi videolarimizda ham chiqqan fasollarimizda o'zimiz o'zgartirish kiritdi. Sababi shu yerlarga bir elementlardan qo'shib. Do'stlar, haligi koreyskiy tarixiy seriallar ko'rgan bo'lsa, mana shunaqa darvozalar ko'p uchratasiz. Xuddi shu darvozalarga o'xshatdini ko'rayotgan bo'lsanglar, tepa tomonlariga umuman boshqacha mehr qo'yilgan. Umuman tashqi ko'rinish boshqacha tanlangan. Xo'p, aka, buni qanaqa metr kvadrati necha pul? Metr kvadratini bir oxirroqda aytib o'taman. Xudo xolasa bir bunga ozgina tushuntirish berib o'tib ketaman. Sababi bu ham o'sha aytib o'tganimdan latoli fasollarimizda. Ya'ni umuman suvda yuyilganda ham suv o'rnab qolmaydi, eng asosiy narsadan bittasi. Ko'pchilik baribir ko'proq qarab turadi, suv qolib ketib qoladi. Qolib ketib qolgan suv darvoza uchun ziyon yetkazib qo'yishi mumkin. Shuning uchun biz обязательно shu darvoza uchun lato tayyorlaganmiz. Darvozani ham qo'rqmasdan shu karchirda bo'lsa ham, chelaklab suvda yuyilsa ham suv o'rnab qolmaydi. Darvozamizni listlari обязательно 1.8 list. 1.8 list. Profillar 6 li profil, shivellardan tayyorlab beramiz. Zakaz uchun 2 qavatli, 1 qavatli, xudo xohlasa klientlarimiz xohishlarga qarab tayyorlab beraveramiz. Zamonlarni ham bir ko'rsatib o'tib ketsalar, high-tech zamonlarimizda, ya'ni darvozani fasoniga qarab o'zimiz zamon qo'yamiz. Xohlashsa zamoni mana bunaqasidan zamon yo zober zamon qo'yib bering deysa ham zakazga qarab tayyorlab beraveramiz. Darvoza zamonga ham yangilik ekan aka. Zamon yangilik. O'shanga bir foto ko'rsatib ketilsa yaxshi bo'ladi. Yaqinroqdan ko'rsatinglar. Zamonga ham do'stlar yangilik ekan. Umuman vid shaxsan menga yoqdi. Ключlari ham o'sha kaltlari ham ko'rayotgan bo'lsalar, normal turtalik zapaskalari bor. Umuman olganda darvoza umuman boshqacha yondashuv bilan bitgan. Yana bir fasonimiz bor, yana bir ko'rsatib o'tamiz hozir video davomida. Endi bu gulsiz, Kofka gulsiz variantimiz. Hop. Gulli variantlarimizni ham bir ko'rsatib o'tamiz. Joyim kattaroq, menga xuddi shu fason yo'qdi Muhdin aka. Shu kalibkasini yoki chap tomonga yoki o'ng tomonga qo'yib bering deganlarga ham qo'yib beraman. Bu eng asosiy mavzu. Xohlagan misol o'rtada o'ngda variant hozir bu. Razmerga qarab kattaroq razmer обязательно yon tomonga o'tadi. Tushunarli. Ya'ni mana ikkita katta qanotga nagruska kelmasligi uchun отдельный kalitga qilib tayyorlab beramiz. Tushunarli. Hurmatli do'stlar, bemalol murojaat qilaveramiz. Ranglari bor aka. Ranglari bor. Klientlarning xohishlariga qarab rangini ham tayyorlab beramiz. Keyin aka yana bitta narsani so'rab o'tay, doimiy videolarimdek, hali eski darvozam bor, lekin menga mana darvoza yoqib qoldi, ustiga pul qo'shib beraman desa, kelishaveramiz. Kelishaveramiz, holatiga qarab. Xudo xolasa darvozalarni ko'ramiz, usta boradi, ko'radi, holatiga qarab kelishaveramiz. U yoqdan ko'ngilli to'q qilinglar aka. Bizda bitmagan ishni o'zi yo'q, xudo xolasa klient foydasiga harakat qilamiz. Xo'p, do'stlar, mana to'g'rimda yana bitta umuman boshqacha. Buni bir qarashda bo'lsa, o'sha kiradigan kalitkasi qayerdaligini ham bilmaysiz. Mana gullarni ham hozir 3D fason singari qilib qo'yibdi aka. Ha, shunaqa. Bu ham bir high-tech fasonlarimizning yangilik versiyasi. Ya'ni bilan lazer ishlarimiz ham aralashadi, nerjeveka ishlarimiz ham aralashadi. Xudo xohlasa, bu ham razmerga qarab, xohlagan versiyada tayyorlab beramiz. Do'stlar, ana ko'rayotgan bo'lsangiz, nerjevikalari ham polni aralashgan, moshni qilib qo'ygan. Uyga kirish ham shart emas-da. Shunga qarab soch pochlarni, yuzlarni to'g'rilab ham ketsa bo'laveradi. Hali akalarimiz to'yga ketgan bo'lsa, xotinimga chiqib turib, oynaga qarab olaysan, mana oynada ko'rsatib turadi. Keyin eshiklarimiz masjiddan turgan sanib ketib turadi aka. Shunaqa. Keyin buni video ham boshqacha ekan, boshqa darvozalarga o'xshamaydi. Video ham mana bir yangilik, bir ozg'imoz o'zgartirish kiritganmiz. Asha bir qarashda o'rtoqlar qayerdan ochiladi darvoza? Bitta qanot deb o'ylashinglar ham mumkin ekan.
Mo gullariga ham bitta aka to'xtalib o'taylik, qarang buni ichki как o'sha aytib o'tgandek 3D fasonda singari, bular lazerda kesilgan. Lazerda kesilgan. Bu ko'pchilik bir qavat deb o'ylaydi. Asli bu lazer bilan 2 qavat bo'ladi. Lazer bilan ya'ni 2 qavatli fasonni shunaqa lazer qilib, bir qavatini shu lazer qilib o'yib qo'yiladi. Hozir buni ham listmaga listdan bu ham rossiyskiy listda o'yilgan. Ya'ni buni 2 xil, 3 xil versiyalari bor. Klientlarimizga o'zimiz misol Telegram va WhatsAppda 2 xil, 3 xil versiya. Ha, 2 xil, 3 xil versiyalari bo'ladi. Hozir endi biz vitrinamizga sig'magani uchun bir xilini olib chiqamiz xolos. Bo'laveradi. 2 xil, 3 xil versiyalari bor. Xudo xolasa biz do'stlar, bunda ham o'sha aytib o'tgan turetskiy zuber zamok, xullas murojaat qilaverasizlar akalar, ranglari bor. Narxi qancha aka buni? Narxi metr kvadrati 1.500.000 so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1.500.000 so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1.500.000 so'mdan. Bo'laveradi. Bitish muddati qancha? 1 oyga olyapmiz. Buni 1 oyga olyapmiz. Ha, sababi elementiga qarab, sababi lazer ishlarimiz ozgina vaqt oladi, enerjivek ishlarimiz ozgina. 1 oy eng uzog'lik. Uzog'i 1 oygacha olyapmiz. Ha, aytayapman, 20 kundan 1 oygacha muddatda fasonlar. Ya'ni bir xil fason 20 kundan bitib chiqmaydi. Sababi ozmoz o'zgartirishlari bo'ladi, o'shani hisobiga 1 oygacha zakaz olyapmiz. Tushunarli. Hurmatli vatandoshlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon qilsanglar yana ham to'liq ma'lumot beramiz, Telegramdan ham tashlab beraveramiz aka. Do'stlar, keyingisi mokri asfalt ishqibozlari bor. Mashina bozorida yurganda ham mokri Nexia chiqar, mokri Gentra chiqar deganlarga bitta mokri darvozani agar Nexia 2 ni oldiga shunday o'rnatib qo'ysalar nima deydi? O'zlar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Passiya qilib, moshina qilib, nomerlarni o'rganasizlar. Bu aka lislimi endi bu darvoza ham? Bu o'sha lisli darvozalardan ozmoz o'zgartirish kiritilgan. Bu shtampovka ishlarimizda. Shtampovka. Ya'ni haligi nima deydi, ko'ngilga og'ir botmasa aytib o'tamiz. Lisli darvozaga pulim yetmaydi deganlar uchun tavsiya qilinadi. Sababi bu ham high-tech fason. High-tech fason. Ha, xizmatiga garantiya bor. Xizmatiga garantiya bor. Xudo xolasa uni ham o'sha yondorlarni, taglarni shivellar qilib zakaz qiladigan klientlarimiz uchun обязательно garantiyasini beriladi. Zuber zamonlargacha qo'yib beriladi, kraskasini ham chiroyli kraska tayyorlab. Aka, mana shu yerda bitta savolga oydinlik kiritib ketaylik. Mana shaxsan o'zimga ham hozir tushunarsiz bo'lyapti. Shtampovka deyapsiz, lisli darvoza deyapsiz. Xo'p. Shtampovka bilan lislida nima farqi bor? Farqlar ham baribir so'raydi. Bitta farqi bo'ladi. Mana ko'pchilik bizdan ham so'raydi. Ya'ni biz qisqa qilib, lo'nda qilib, tushunarli bo'lish uchun aytib o'tamiz. Pechat, ya'ni shtampovka darvozani 1.8 qalinlikda bo'lmaydi. Sababi qalinligi isitma bosishga quvvat yetmaydi. Shuning uchun bu shtampovka qalinliklarni eng qalini 1.3 gacha chiqadi. Eng qalini 1.3. Undan u yog'i bo'lmaydi. Lisli darvoza deyotganimmi, eng qalini 1.8 bo'ladi. Shuning uchun lisli darvoza deb ataladi. Demak, do'stlar, xulosa qilinglar. Ya'ni bu ham lisli darvozaga kiradi. Lisli lekin 1.8 emas. 1.8 emas. Eng qalini 1.3 gacha chiqadi. Ko'pchilik bizga mana shu fasonni 1.8 dan qilib bering deydi, lekin imkoni yo'q. Tushunarli. Buni ham mana qalinligini mana o'zingiz urib ko'ring, tushunasiz. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar, mabodo zakaz qilmoqchi bo'lsanglar, birorta endi bizdan emas, balki boshqasiga zakaz qilmoqchisizlar, balki endi hamma tanlov o'zini qo'lda majburlashuv. Telefon qilib, akajon 1.8 dan menga shtampovka qilib, qanaq qilib zo'r yasab beraman desa, ishonib yurmanglar, to'g'ri beryapman. Mana ustani o'zi aytayapti, откровение o'yin qilyapti, agar 1.8 dan shtampovka bo'lmaydi, deyapti do'stlar. Bemalol murojaat qilsanglar, mana biz sizlarga mashina qilib aytib o'tirgan shtampovkani tavsiya qilamiz, o'sha mashina qilib chiroyli qilib. Tepalarini ham bitta ko'rsatib qo'ying, tepalari ham do'stlar mana yonboshlariga chiroyli qilib, birga bir tushirib o'sha mashina qilib moslashtirilgan. Xohlasa u yerda ochiq ham qilib beramiz. Pastlarini ham ko'rib turibsizlar do'stlar. Umuman chiroyli. Ozgina oldin aytib o'tganingizdek, mana razmer katta 4 metrli fason. Kalitkasi отдельный. Aytib o'tganimda mana ikkita katta qanotga nagruzka kelmasligi uchun обязательно yana bitta stoyka tayyorlanadi. Mana ko'ryapsizlar. Razmerga qarab, kalitkasi. Aytdim, bu отдельный yoshlar do'stlar, bu отдельный kalitkasi bo'ladi. Narxi qancha buni? 1 kvadrat metrini 650 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 650 ming so'mdan 1 kvadrat metri do'stlar tayyorlab beryapsiz. Yerda bir 52 dollar atrofida bo'lyaptimi shunda? Shunaqa bir 50 dollar, 50 dollar, 52 dollar atrofida metr kvadratga chiqyapti do'stlar. Menimcha narxiga arziydi. Undan da yuqori. Murojaat qilaverasiz. Davom etamiz akalar. Uyimda ulkan bitta belli jemchi Captiva bor, prosta darvozani xuddi shunga o'xshash rangda qo'ymoqchiman deganlarga mana sizlarga o'rtoqlar. Maloshni svetda mashinangizga birga bir o'tiradi aka. Tavsiya qilaman sizlarga, yana bitta umuman trenddan tushmayapti bu darvoza aka. Hali bir o'g'ini attasiga trenddan tushmayapti, rahmat. Shuning uchun trenddan qolmanglar akalar. Olib, bemalol, bu ham unaqa qimmat emas, video davomida aytaman sizlarga, plus dastavka kraska hamma yo'q ishlaydi. Bobor kraska qilib birinchi yuvib berishni ham akarimiz bo'yniga olaveradi, muammo emas. To'g'rimi o'din aka? Bo'ldi, gap yo'q. Bu qanaqa aka?
puli, rangi, listlari haqida bitta to'xtalaylik. Bir qator ko'rsatib olsalar, o'sha siz aytganda haqiqiy trendga tushmaydigan fasonlarimizda. Aha. Kraskalari o'sha rossiyskiy, listlari qalin, mana tumbichkalari bilan, tevalarda bilan, Hop. hamma tomonlama xudo xolasa o'ziga yarashgan fason. Bleskini ham do'stlar hisobga olib beradi. Bitta Bleskini narsa. mana. Bleskni ko'ryapsizlar. Yana ham hozir bu vitrinadagi chang-pang ancha-muncha tushgani o'rtoqlar mana changlar. Hozir shu turishga bitta suv urib olsa bilasizlar konkretni buni bleskini. Hozir mana shu vitrinada turgan fasonimiz 2-yili. 2-yil уже. Mana 2-yili turishi. Mana oftob uradi, misol mana abitdagi o'tishi mumkin, lekin oftob uradi. Oftob ham ikki tomondan uradi. Mana naveslarimiz mana yomg'ir ham uradi, qor ham uradi-da. Lekin mana kraskasiga hali ziyon yetgani yo'q. Sababi rossiyskiy kraskalar o'zi nomi bilan garantiyasi bo'ladi. Garantiyasi. Bleskisi ham hali o'lmagan. Xudo xolasa garantiyali shu super kraska deb shuni ayta olamiz. Tushunarli. Yaroslavskiy dedingizmi? Yaroslavskiy kraska. Yaroslavskiy. Ha do'stlar, chetlarini ham ko'ryapsizlar. Mana bunaqangi shohona tumbalar bilan nima qilingan. Bemalol ko'raverasizlar. Xo'p, aka, qanaqa endi buni narxi? O'sha shtampovka aytib o'tganimizda eng qalini, bundan oshiqi qalin bo'lmaydi. Shtampovkani eng qalini. Shtampovkani eng qalini 300 tenkasida bo'ladi. Aha. Yondorlari zakazga qarab, tag qismlari bilan shivellar qilib tayyorlab beramiz. Xo'p. Devo kraska ham qilib beramiz. Endi rossiyskiy kraska ham qilib beramiz. Bir xil ranglarimiz bor, rossiyskiyga chiqmaydi. Shuning uchun oddiy aytib o'tib ketamiz. Maloshniy svetlarda bo'lsa, rossiyskiydan chiqadi. Tushunarli. Endi travertingga mos hozirgi davrga, hozirgi zamonga shu ranglarimizni tavsiya qilamiz. Xohlasa haligi mokriylar bo'lib qolyapti. Xohlasa mokriy asfalt, shkolandli svetlari bor, choko svetlari bor, har xil svetlarimiz bor. Endi o'zimizga misol internet yo WhatsApp, ijtimoiy tarmoqlardan chiqishadigan bo'lsa, o'zimiz ranglarni ham tavsiya qilib tashlab beramiz rasm qilib. Fasadlarga qarab do'stlar, qanaqa rang o'tiradi, qanaqa rang o'tirmaydi, tavsiyalarni maslahat qilgan holatda beraveramiz. Fonli kataloglar bilan tashlab beraveramiz. Tushunarli. Narxi necha pul aka buni? 1 kvadrat metr 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Ishonchli, garantiyali ishlarimizdan. Endi buni arzonroq qilib, versiyali qilib tayyorlab ham berishimiz mumkin. Endi qanaqa arzon bo'lishi mumkin? Listlarning stenkasi yuqoriroq bo'ladi. Profil, shivellar bo'lmaydi, profildan bo'ladi, yondorlari. Kraskasi misol rossiyskiy ishlatmaymiz. Misol Devo kraskadan bo'ladigan bo'lsa, 570 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. 1 kvadrat metr 570 ming so'mdan boshlanib, o'sha eng super versiyasi 700 ming so'mgacha bo'ladi. Mana shu 700 ming so'mlik versiyasi. Bemalol murojaat qilasizlar aka. Aytib o'tgan Liboy viloyat, Qirg'iziston, Tojikiston telefon qilaverasizlar aka. Borib o'rnatib kraskasi hamma yo'q ichigacha. Bo'lsa ishonchli do'stlar. Xuddi shuni ro'parasida qaymoq rangni mana shu olaman deydigan mana bunaqangi fasonda mokriy svetmi aka bu ham? Yo'q, bu choko svet. Ya'ni salqinda boshqacha turadi. Oftobda boshqacha turadi. Tushunarli. Ya'ni kraska o'sha Polshaning kraskasida, yaxshi kraska, garantiyali ishlarimizda. Lisi ham qalinroq shekilli aka buni. 2 qavat 1.8 listdan shumkali darvozalarimizdan. Ya'ni aytib o'tganimda mana kofkali versiyasi. High-tech fasonimizda. Ya'ni bu gulga ham ancha ishqiboz klientlarimiz bor. Ya'ni yaqinroqdan ko'rsatib o'tsalar, gladki, ya'ni elementda bir dona uloq bo'lmaydi. Mana bitta gladki ponni kofka qilib egib ketiladi. Ya'ni ko'pchilik buni tortsa uziladi, yo bo'lmasa bir ko'chirib yuborsa bo'ladi deb o'ylaydi. Mana o'zingiz ushlab tortib ko'rsangiz bilasiz. Ancha baquvvat versiyalarimizdan. Tash tomonlarga ham bir qator e'tibor berib qo'yasizlar aka. Taglarga ham даже mehr berilgan, mo'lar ham shpakilovka emas aka. Yo'q. Hammasi bosma. Hammasi bosma versiyalardan chiqiladi. Ya'ni ruchnoy bo'lgani bilan bir ikkita elementi o'sha bosma hisoblanadi. Ya'ni bezak hisobida. Hop. Nagruzka kelmaydi bu joylarga. Asosiysi list qalin, profillari qalin. Shivellarni ham ushlab ko'rsangiz ham rossiyskiy 12lik shivellardan tayyorlanadi. Shivellardan bitta ko'rsatib qo'ying aka, ulog'i yo'q, haqiqiy rossiyskiy haqiqatan qalinligi o'zi do'stlar bilinib turibdi. Gap so'z yo'q, hurmatli vatandoshlar. Ko'pchilik bizdan orqa tomonni ham misol ko'rsatib o'tishimizni xohlaydi. Mana orqa tomonni ham ko'rsatib o'tamiz. Orqa tomonlari ham o'sha sep zamonlarni, o'sha seplarni versiyasidan qilinadi. Tik splashnoy qilib. Tushunarli. Do'stlar murojaat qilaverasizlar. Azoq turavering. Mana vadolar aytib o'tgandek, orqa tomonlari ham akalar splashni bir xilda o'sha bunga qaraganda dilga yoqadigan, ko'ngilga yoqadigan qilib chiroyli qilib bergan. Даже kraslari ham mana bunaqangi dojdiki qilib sef qo'ygan, chotki qilib. Muammo emas.
Mana 2 qavatligini aytgan. Qavatligi mana shundan bilsa bo'ladi. Ichida shumkasi ham bor. Shumka o'sha stiklovatalari bo'ladi обязательно. Ichida stiklovata, shumka. Bizga zakaz qilgan insonlar uchun обязательно ish jarayonlarini ko'rsatib o'tiladi. Video syomka qilib, xohlashsa kelishadigan bo'lsa, mana ko'zlar bilan ko'rib olishadi. Dogovor ketdimi? Zakrat berildi?mi? Tamom, proses ketdimi? Proses bo'yicha sizga aka O'zbekiston qaysi hududi, Rossiyada bo'lmasa, Koreyada bo'lsangiz ham Telegram, WhatsApp orqali bosqichma-bosqich mana aka kraska ketyapti. Aka mana maytiga manaqa gul qo'yapti. Sizga yoqamdi deb maslahat qilgan holatda do'stlar olib borib o'rnatib beriladi. Bulardan ko'ngilni to'q qilinglar, xudo xolasa ishonchli qo'ldasizlar. Darvozanglar, zakasizlar, muammo emas akalar. Narxini aytdikmi aka buni? Narxini aytib o'tadigan bo'lsak, shu high-tech fasonlarimizni 1 kvadrat metrni 1 million 300 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. 1 million 2 qavatli versiyasini. 2 qavatligi yaxshilab eshitib olinglar. 2 qavatli yaxshisi 1 million 300 ming so'mdan tayyorlab beradi. Menga 1 qavatligi ham bo'laveradi deydigan klientlarimiz uchun aytib o'taman. 1 qavatligi ham shuni o'zi bo'ladi. Xuddi shu ko'rinish bo'ladi. Xuddi shu ko'rinish bo'ladi. Faqat 1 qavat bo'ladi. 1 qavat bo'ladi. Orqa tomoni siz aytib o'tganimdek tekis bo'lmaydi. Dili ko'tarilgan qismlari uyib chiqiladi. Shunisi bilan farq qiladi. Qolgan materiallari bir xil bo'ladi. Uni puli qancha bo'ladi? Uni 1 kvadrat metr 1 million 100 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 200 ming so'm razilsa qiladi 2 qavatligi. Tushunarli. Ya'ni biz 1 qavatligi bilan 2 qavatligidan deyarli foydamizni qirg'izcha qilib tushuntiradigan bo'lsam, bir xil qilaveramiz. 2 qavatli bu o'zini rasxoti hisoblanib 200 ming so'mdan ko'tariladi narx. Tushunarli. Shu farqi bo'ladi. Yoshlar bemalol telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar aka. Kutish muddati ham o'sha 20 kun. 20 kundan 25 kungacha tayyorlab beramiz. Xo'p, aka yana nima bor yangiliklarimiz? Mana shu yangilikni ko'rsatib o'taylik-da. Mana u bir qator ko'rsatib o'tsalar, mana tagi qismlari, o'rta qism, teva qism. Do'stlar, yana bitta yangilik darvozamizni qarshi olinglar mana sizlarga. Bunda ham o'sha turetskiy zamonaviy o'rnatilgan do'stlar. Xohlasizlar 4 tomoni shellar qilib beriladi, xohlasizlar profil qilib beriladi. Bu yog'i o'sha sizlarda tabiiylarga moslab chiroyli qilib beriladi. Buni yangilik deganimiz sababi ko'pchilik misol ruchnoy ishlagan, ya'ni listli darvozaga ozgina misol mablag'im yetmayapti. Lekin shtampovka ishladan ham yaxshiroq ish kerak degan klientlarimizga. Buni yarmi shtampovka, yarmi ruchnoy ish. Ya'ni tag qismlari, yuqori qismlar, lazer qismlari ruchnoy ish. O'rta qismlarini o'zi shtampovka bosilgan bir uch listda. Mana vibrali qilib, ikkita profilni o'rtasiga qo'yiladi. Hop. Ya'ni tag qismlarini polni ruchnoy ishlab chiqiladi. Ya'ni mana urib ko'rsangizlar, ko'pchilik asosiy tag qismi yuqqa bo'lib qolyapti degan klientlarimizga обязательно qalin qilib tayyorlanadigan versiyasi. Tushunarli. Zamolari ham o'sha turetskiy zamo, yondorlari, tag qismlari shivellardan. Har xil ranglari bor. Xudo xolasa shu klientlarimizga misol aytgan ranglarni tayyorlab beramiz. Aytgan rang, aytgan razmer do'stlar, aytgan ko'rinish faqatgina bizda bemalol murojaat qilaverasizlar aka. Nomerlar обязательно qoldiriladi. Narxi qancha aka buni? 1 kvadrat metr 750 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Xo'p. 750 ming so'mdan 1 kvadrat metr. 750 ming so'm. Bizda endi shunaqa hamma darvozalarimiz dastavkasi o'zi bilan 1 kvadrat metri. Misol 750 ming so'mdan O'zbekistonni istalgan joyiga dastavka, ustanovka qilib beriladi. Kraskasi ichida, shuni ham hisobga qo'ying. Hamma narsasi shu kalitni egalarning qo'llariga berib, tekshirib olishlarni so'rab, tushunarli. So'ng hisob kitobini qilaveramiz. Xo'p aka, bemalol murojaat qilaverasizlar do'stlar. Yana bir darvozalarimiz bor, ko'rsatib o'tayapmiz. Bu tomonda? Bu tomonda ko'rsatib o'tamiz. Bratishka, hammasidan ko'rdik. Bizimizga yana yoqadiganlar bormi deganiga aytib o'tganda bizda o'rtoqlar bir 70-100 ga yaqin fason bor, ko'rinish bor. Undan ham ko'proq bo'lsa kerak. Xuddi shu ko'rinishdan yana bittasi do'stlar mana. Ko'ringlar, ishqibozlar uchun. Bu aka nima gap endi aka? Bu umuman boshqa ko'rinish ekan. Umuman boshqa ko'rinish. Sababi buni boshqa fasonlarimizni ajratib turadigan narsasi zavodskoyligi. Zavodskoy, primoy, zavodskoy. Lis o'zi zavodskoy. Biz Namangandan yo Toshkentdan O'zbekistondan chiqadigan lis emas, shu kitayskiy lis, Xitoydan promoy bizga kirib keladi. Mo'l shakllarini o'zlari chiqarasiz. Shakllari yo'q, biz chiqarmaymiz. Shu bo'yicha keladi, zavod keladi. Shu bo'yicha bizga zavodskoy keladi. Tushunarli. Shuning uchun bu boshqa fasonlardan abdenni ajrab turadigan fason. Ana akalar, qanaqa imkoniyatga ega? Sizlar uchun butun boshi katta Xitoy davlati do'stlar, shunaqangi zavodskoy xuddi shu gatoy holatdagi lislarini jo'natyapti. Ko'raverasizlar. Kraskani endi sizlar sepsanglar kerak. Kraska tayyorlanish jarayonlari polni biz ustalardan chiqadi. Ya'ni bu listlari hozirgi kunda juda noyob bo'lib ketyapti. Hop. Xudo xolasa bundan endi oladigan klientlarimiz uchun bir maslahat berib o'tamiz. Oladigan olib qolsin. Ya'ni buni tagi ko'rinyapti-da.
Shuning uchun xudo xolasa ishimizga garantiya, asosiysi mana turish, mana vid hozirgi kunda sanoqli qoldi. Shuni aytib o'tib ketay. Xudo xolasa do'stlar, vaqtida gazini bosib qo'ylar, issiqda bitta borib o'rnatgandan keyin mahallangizdagilar ko'rib, men ham shunday o'rnaman deb bozordan keyin qidirib yurar ekan. Ash paytda maza qilasizlar. Uni kayfi boshqacha lekin. Shunaqa. Xo'p, narxi qancha aka buni? 1 kvadrat metrni 700 ming so'mdan olib borib o'rnatib berish, dastavka hamma narsasi ichida 700 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Liboy rangi bor. Liboy rangi bor, salatoviy, shkolantli svet, mokriy asfalt svet, xohlagan ranglarni tayyorlab beraveramiz. Kraskasi qanaqa buni? Devo kraskadan tayyorlanadi. Bu ham hurmatli do'stlar, Devo kraskadan tayyorlanadi. Xuddi shuni oldi do'stlar, yana bitta darvoza savlat o'tib turibdi. Buni ham ko'rinishi boshqacha, bu ham kitayskiy list. Yo'q, bu o'zimizdan chiqargan list. Ha, ya'ni bu tumbalarni qo'shib, mana tumba, ikkita yondagi tumbasi, eng tevasidagi shu hoshiyasi, mana ikkita, uchta detallari kitayskiy. Xo'p, qolgani o'zimiz O'zbekistondan chiqadi. Tushunarli. Bu ham o'ziga yarasha klientlari bor. Ya'ni bu ham o'zi juda trendda yurgan fasollarimizdan. To'g'ri. Bu ham do'stlar o'sha neobishniy o'zini klientlari bor, zakaz qilaverasizlar. Ranglari bor, kraskasiga javob, savollarni ham mana ko'rib turgan bo'lsanglar. Buni puli qancha aka? 1 kvadrat metri 650 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 650 ming so'mdan 1 kvadrat metriga hisob-kitob qilaverasizlar do'stlar. Kraskasi o'rnatib berishi, olib borib kalti bilan qo'llash uchun topshirish o'rtalab hamma yo'q ichida. Ko'ngilni to'q qo'yinglar, xudolas kelaverasizlar. Aytib o'tirgandek, polni aka daklat qilib turamiz. Darvozangiz manaqa bo'lyapti deb rasmlarni tashlab turamiz. Fasonlar bor aka. Xo'p, hurmatli akalar, aytib o'tgandek, bizda aytyapman, hozir ko'rsatsak, to'g'risi 2 soat video qilsak ham yetmaydi. Chunki darvozalar ko'p, tanlash imkoniyati faqatgina bizda shunaqa o'rtoqlar. Shuning uchun gazini bosmasanglar bo'lmaydi. Liboyni chiqarib beramiz. Mana xohlasalar bu mebelniga ham o'xshab ketadi ekan, aka. Mebelniga 3D qilganmiz. Ya'ni fason yangilik. Xudo xolasa buni ham misol ko'proq taxtali darvoza olaman deb turib, ishqo'z bo'lib turib, bunga ham ishqo'z bo'lganlar navalda. Ya'ni listni o'ziga shu mebelni qilib 3D qilib tayyorlab beramiz. Haligi taxtaga mehr qo'ygan akalarimiz bor, taxtadan voz kecha olmaydigan akalarimiz, klassik deydi-yu. Xuddi shunaqa akalarimizga taxtani oldiga tusha oladi, lekin xizmat undan ham zo'r to'g'ri. Birinchidan chirimaydi, suv o'tmaydi, haligi sovuq tushsa taxtalar qayib ketadi, unaqa narsa bo'lmaydi, issiq tushsa kengayib ketadi. Bu do'stlar temirdan xuddi shu singari taxtaga mana bunaqangi blisklar bilan ko'rayotgan bo'lsa cho'tgan. Kraskani ham ashi yorvoration qilib sepgan ko'rayotgan bo'lsangiz. To'g'rimi aka, bu qanaqa kraska o'zi? Kraska Devo kraska. Devo kraska. Issiq sovuqqa javob beradi. Issiq sovuqqa o'ziga yarasha garantiyasini beramiz. Listi qanaqa? Listi qalinligi o'sha aytib o'tganimizda shtampovkada eng qalini 1.5 gacha chiqadi. 1.5, bu ham shtampovka. Ha, bu ham shtampovkaga kiradi. Tushunarli. Mana do'stlar, ikki yon ko'rayotgan bo'lsak, modadan umuman qolmaydigan Versace o'rtoqlar. Yoshligimdan mana shu umuman trendga tushmaydi. Versace gullar hamma yoqda bo'lib ketgan. Xo'p, buni ham o'sha razmeri katta bo'lsa, chekasiga kaltga qilib beramiz. Ha, razmeriga qarab, misol o'zi chap tomonda, klientga endi misol ehtiyojiga qarab o'ng tomonda yo отдельный qilib tayyorlab ham beraveramiz. Xuddi shu ko'rinishda boshqa ranglari ham bor. Ha, boshqa ranglari ham bor. Narxi qancha aka? 1 kvadrat metri 570 ming so'mdan 650 ming so'mgacha chiqadi. Mana do'stlar, 570 materialiga qarab, kraskalarga, sortiga, metallini, stenkasiga qarab narxi o'zgarib boradi. $50 rost mana 1.140.000 bo'lyapti hozir O'zbekistonga kurs. Mana do'stlar 570 ming so'mdan bemalol zakazlar bo'ladi. 1 kvadrat metri $50 dan kraska ichida, ruchka ichida, ustalar xullas obed shart emas, ustalarga qilib bermay qo'yiladi. Eshitdilar, obed puli ham sizlar yoningizga qolib ketadi ekan. Xuddi shuni yonida o'rtoqlar, mana yana boshqachasi turibdi. Hozir ko'pchilik endi bilmadim, Andijonda xuddi shunaqa shakldagi travertin moda bo'lyapti. Rangi xuddi shunaqa to'qilganga o'xshab. Demoqchi bo'lganim, bu do'stlar xuddi travertinlarga mos patsvet birga bo'lib tushadiganlar ekan. Bu ham boshqacha fason ekan. Fason ham shu yangilik fasonlarimizda. Xudo xolasa ko'pchilik klientlarimizga ham yoqyapti hozir. Hop. Buni ham o'sha aytib o'tilganda, o'sha qalin listda shiveller qilib yo'llarni zakasni qilib tayyorlab ham beryapmiz. Qalin list do'stlar, shtampovka bu ham aytib o'tilgandek. Bo'lari agar bosma, ya'ni o'ylamanglar siz shpakirovkada qilgan tuda-suda. Hammasi o'sha bosma qilingan. Yaqinroq ko'rsatib qo'ying aka. Negativlar ham borda, polibom yozishadi. Mana aka. Xo'p, aka narxi qancha buni?
Buni ham o'sha 1 kvadrat metri 570 ming so'mdan 650 ming so'mgacha o'sha shvellerli versiyalarni tayyorlab beramiz. 650 ming so'mgacha do'stlar shvellerli versiyalarni tayyorlab beramiz. Liboy rangi bor. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib keta olasizlar. Bo'ldimi? Tugadi shu bilan. Bo'ldi, o'tkazib bo'ldi. Hurmatli vatandoshlar, mana qo'ldan kelgancha moshni qilib video ko'rsatdik ekan, hammasi bor. Kimgadir yoqarlora, kim atirgul shayda olsin. Siz masalan meni dedimdagi yo'q ekan deb o'tirmanglar. Ikkilanmasdan murojaat qilinglar. Akamiz mana Mashetni o'zi muhtim aka, Xudo olasa ko'pchilik tajribaga Mahmudjon kanalidan sizlar liboyni topib beradi. Bunaqa mana aka, shu paytgacha ishlayapmiz. Xudo olasa bir obunachilar qo'llab-quvvatlayapti aka, layklarni bosyapti. Bir aka, bir aksiya qilib beramiz obunachilarga bir konkretniy qilib. Aksiya Zakaz qiladiganlarga qilib bering endi. Aksiya qilib beramiz. Xudo olasa qo'ldan kelgancha. Bo'lmasa aka mana qilaylik. Agar shu videodan keyin kim birinchi telefon qilib zakaz qilsa, agar zakaz qilsa, xudo olasa pulidan bir 50 dollar, 100 dollar o'tib bering. Kelishordikmi aka? Bo'ldi, xudo xolasa, sizni hurmatingiz. Eshitib oling. Eshitdinglar hurmatli vatandoshlar, qaranglar, yana nima qilib beraylik? Pulini ham kelish beryapman sizlarga. Birinchi telefon qilsanglar, do'stlar, video tugagandan keyin zakaz qilsanglar, pulidan o'sha aytib o'tganda 50 dollar, 100 dollargacha bemalol o'tib beraman ukam deyapti. Konkret. Gap ketdi aka. Shuning uchun bemalol murojaat qilinglar. Keyin menga telefon qilib olib kech qolib ketibman deb bermanglar do'stlar. O'ylamasdan tas-tas harakat qilinglar. Kenashkalarim ko'rayotganda menga telefon oldi. Ha, xudo hozir shu videodan keyin sirazi pochchaga telefon qilib, "Day, pulni chiqaring" dedi. Siz o'zingizlar bilasizlar qanaqa qilib pul olish. Pulni olib zakaz qilaveradi. O'zlari yaqin qo'ylar Mahmudjon sizlar bilan birgalikda bo'ldi. Yangilik do'stlar, bisyor, xudo xolasa. Ikkilanmasdan behijoat telefon qilaverasizlar. Aytib o'tgandek, O'zbekiston Respublikasi Qoraqalpog'iston Liboy viloyatidan qilar ekan. Orol dengiziga uy solyapsiz, borib yetkazib beramiz, muammo emas agar. Bundan tashqari kraskasi ichida aytib o'tgandek, yetkazib bersak, yana o'rnatib bersak akalar. Nima qilib beraylik? Plus uyingizni tashqi fasadiga qarab nimalarni ham tanlab beryapsiz. Figuralar, darvozalar tanlab beryapsiz. Bir qator do'stlar videoni ko'rasizlar, like bosasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar. Xudo xolasa yaxshi kunni xizmatinglarda bo'ling aka. Oxirida bitta duo qilib qo'yasizlar. Darvoza o'rnatgandan keyin Mahmudjonni ham tanajon sog' bo'lsin deb like bosib qo'ysa bo'ldi. O'zlari yotib kelasiz.